Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala khayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd, esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve barakatuhu. Parverdigar-ı alem, teravihi keçelerimizni mübarek bad eyleb, barçelerimizden taat-u ibadetlerimizni husnu kabul eylesin. İmam al-Bukhari ve İmam Muslim, Abu Salama Abdurrahman ibn Auf radiyallahu ta'ala anhudan rivoyat qilgan hadisda buyuk tobiin Oyisha onamiz radiyallahu anhodan kelib payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning tungi namozlari to'g'risida tahajjudlari to'g'risida so'raydilar. Shunda Oyisha onamiz radiyallahu anho aytadilar kim Ma kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yazidu an 11 rak'atan la fi Ramadan wa la fi ghayriha. Payg'ambarimiz sallallahu alayhi wa sallam Ramazoni tunlarda ham, Ramazondan keyingi tunlarda ham 11 rak'atdan ortiqcha namoz o'qimas edilar deb Oyisha radhiyallahu anha aytadilar. Payg'ambar alayhi salatu va salomni tahajjudlarini Oyisha onamiz 11 rakat deb aytgan ekanlar. Hadisni davomida yusalli arba rakaat fala tasal an husnihinna va tulihinna summa yusalli arba rakaat fala tasal an husnihinna va tulihinna summa yutiru bis salas. Payg'ambar alayhi salatu va salom 4 rakat namoz o'qidilar. Ya'ni 4 rakat namoz o'qirdilar. U namozlarning uzunligi va go'zalligi to'g'risida so'ramay qo'yavergin. So'ngra yana 4 rakat o'qirdilar. U namozlarning uzunligi, qiyomining uzunligi, ruku va sajdasining uzunligi to'g'risida so'ramay qo'yavergin. So'ngra 3 rakat vitr vojib bilan namozlarni tugatardilar deb Oyisha onamiz aytadilar. Demak, bu rivoyatda payg'ambar alayhi salatu vassalom 11 rakat tungi namozga qoyim bo'lishliklarini Oyisha onamiz sohibi xonadon aytayaptilar. Keyingi bir rivoyatda kana nabiyyu sallallohu alayhi va sallam yusalli 13 rak'a va yabda'uhuma bi rak'atayn khafifatayn. Payg'ambar alayhi salatu va salam tunda 13 rakat namoz o'qirdilar. Avvalgi 2 rak'atini yengilgina 2 rakat namoz bilan boshlar edilar deb Imom al-Bukhari rahimahullohu ta'ala aytadilar. Bu rivoyatlarni biz sizga Imom Bukhari rahimahulloh zikr qilganlar. Bu rivoyatlarni ba'zilar ushlab turib, payg'ambar alayhi salatu vasallam 8 rakat namoz o'qigan ekanlar, tarovihni ham 8 rakat o'qigan ekanlar, boshqa namozni ham 8 rakat o'qigan ekanlar deb 8 rakat namoz o'qidilar u juftlikni rostlab qoladilar. Ani endi bu rivoyatlarga kengroq to'xtalib o'tsak. Bir rivoyatda payg'ambar alayhi salatu vasallam tunda 11 rakat namoz o'qidilar. Boshqa bir rivoyatda payg'ambar alayhi salatu vasallam 13 rakat namoz o'qidilar. Oyisha onamiz radhiyallohu anha Abu Salamaga nima deydilar? Fala tas'al an husnihinna va tulihin. U namozlarning uzunligi, u namozlarning go'zalligi to'g'risida mendan so'ramay qo'ya qolgin dedilar. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning namozlari mana shunday go'zal, mana shunday uzun edi. Banda namoz o'qiyotgan paytda Alloh bilan so'zlashadi. Alloh bilan roziga kiradi. Banda Allohni qancha yaxshi ko'rsa, shuncha u bilan gaplashishga kiradi. Demak, namozda ikki narsa bor ekan. Birinchisi rakatlar soni, ikkinchisi uning uzunligi. Biz rakatlar soniga e'tibor beryapmizmi, uning uzunligiga e'tibor beryapmizmi yo'qmi? Huzayfa ibn Yamon radhiyallohu anhu aytadilar. Hazrati Rasuli akram alayhi salatu vasallam bilan tunda namoz o'qishni boshladik. Payg'ambar alayhi salatu vasallam alhamdan keyin Baqara surasini zam qilishga tushdilar. O'yladim. Payg'ambar alayhi salatu vasallam 100-oyatdan keyin sajda qilsalar kerak.
Peygamber aleyhisselam 100. ayetten öttüler. Uyladım, Bakara suresini tügetseler gerek. Keyin rükuge borsalar gerek. Bakara'nı tügettiler, Ali İmran'a kirdiler. Aytdim Peygamber aleyhisselatu vesselam, kaç yokuşlarını ben tahmin kıl olmazken ben. Özleri bilerkenler. Tunda bir özleri. 100. ayet dedim, öttüler. Bakara'nı tügetip, rükuge borsalar dedim, öttüler. Şimdi bu yokunu tahmin kılmayım ben dediler. Ali İmran'ı okudular, Nisa'nı okudular. Peygamber aleyhissalatu vesselam bir rekatda 5 para Kur'an okudular. Bir rekatda 5 para. Kani indi 8 rekat okuyduyanlar ham bir rekatda bir para okusalar kifaya. Sonunu sanayımız. Lekin onun güzelliğini, onun uzunligini Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın sünnetlerine amal kılmayımız. Son sünnetini bazda olamız, ama sıfat sünnetinden beytibar bölüp kalamız. Peygamber aleyhissalatu vesselam 5 para okudular. Huzayfe ibn Yaman ne dediler? La yamur bi ayetir rahme illa yes'alullaha min rahmeti. وَلَا بِعَايَةِ اَذَابِ اِلَّا يَسْتَعِيذُ بِاللّٰهِ مِنْ عَذَابِ 5 para okuyanlarda eğer Allah'ın rahmeti ve merhameti cenneti ilahi zikir kılıngan ayetlerini okusalar Allah'dan dua kılıp sürerdiler. Eğer azab ayetleri bölse Allah'ın azabından panah sürerdiler. Yani 5 para meneşundayı fikir yürütüş bilen manalarını anlatış bilen sahabe-i kiramlar ham xuddi shunday aytganimizdek Baqara surasini 8 rakatda o'qirdilar. Qaysi birlari uni 10 rakatda o'qisa nihoyatda yengil namoz o'qiding deb uni koyir edilar. Payg'ambar alayhi salatu vasallam peshin namozni o'qirdilar. Sahobai kiram nima deydi? Hazrat Rasul akram alayhi salatu vasallamni ko'rdim. Peshin namozni boshladilar. Baqi tarafiga borib, tahoratimni sindirib, qaytib tahorat qilib keldim. Payg'ambar alayhissalotu vassalomni birinchi rakatga ushladim. Tahoratni ushatib, yangi tahorat olib, deyarli 400 metrdan borib keladi, lekin Payg'ambar alayhissalom hali birinchi rakatda. Bomdod emas, xufton emas, peshin. Peshinda o'rta miyona suralar tilovat qilinadi. İmam Malik rahimahullah muvattaları da aytadılar ki, "Kana as-sahabatu yutiluna fi at-tahajjudi ve fi as-salati Ramazan hatta ya'tamiduna ala isihim." Sahabe-i kiramlar Ramazan keçelerde, tahajjudlarda şunçalik uzak Kur'an okurdular ki, hatta belleri kötarolmay hasselerge suyanıp kalardılar. Mana şunday, sahabe-i kiramlar namaz okurdular, Peygamber aleyhissalatu vesselam ve sahabelerinin namaz okuşları, tertibi ibadetleri mana şu idi. Peygamber aleyhissalam vefatlardan keyin Umar ibn Hattab radıyallahu anhu keldiler. Sahib ibn Yazid rahimahullahu ta'ala aytadılar ki, Abu Bakr Siddiq zamanlarında ham sahabiler 8 rekat okurdular. Umar ibn Hattab radıyallahu anhu zamanlarında ham sahabeler 8 rekat tahaccüd okudular. Lekin Peygamber aleyhisselam vefat kıldılar. Zaman nubuvvet ahlinden uzaklaşıverdi. Kur'an okuşlikke dengeselikler payda bo'laverdi. Umar radıyallahu anhu, Tamimi Dari radıyallahu anhu'nu ve Ubay ibn Ka'b radıyallahu anhu'nu çakırdılar. Ayetler ey Tamim, ey Ubay ibn Ka'b. Kavm Kur'ansız kalmasın. Kavm Kur'an'ı okusun. Lekin bunlar dengeselik kılı yaptı. Ne maklamız? Rakatlar sonunu küpaytıramız. Kiraatlarını bölüş için. Yani bunlar köptik turuptu, zerikip kılı yaptı, uykusu kılı yaptı. Şunun için kiraatını kamaytırmayımız. Rakatlar sonunu küpaytıramız deyip taravihini 20 rakat kıldılar.
Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın mescidlerinde Hazreti Resulullah'dan keyin 36 rakat geçe taravih namazı kılgan. Xo'p, savol bo'ladi. Peygamber aleyhissalom 8 rakat o'qigan bo'lsalar, Peygamber aleyhissalom 11 rakat, 13 rakat o'qigan bo'lsalar, Umar ibn Xattob 20 rakat o'qigan bo'lsalar, nima uchun 36 rakatgacha chiqib ketdi? Peygamber aleyhissalom aytdilar: "Salatul layli masna masna." Sahih hadisda. Tungi namoz 2 rakat 2 rakat. Ya'ni Peygamber sallallohu alayhi va sallam tungi namozni muayyan bir rakatda chegaralamadilar. Salatul layl dedilar, masna masna. Kechqurun tunda 2 rakat 2 rakat namoz o'qiyvering. Juft rakat namoz o'qiyvering deb payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytdilar. Demak, Hazrat Rasululloh 8 rakat o'qib ko'rsatdilar. Hazrat Rasululloh 10 rakat o'qib ko'rsatdilar. Tundagi namoz 2 rakat 2 rakat dedilar. Ya'ni xohlagan 8 rakat o'qisin, xohlagan 2 rakatdan 36 rakat o'qisin. Ana endi himmatlar bir xil emas, vaziyatlar bir xil emas, sharoitlar bir xil emas. Ba'zi odam bor Qur'onni yoddan biladi, qora akamga o'xshagan. Qur'onni yoddan biladi deb o'kishi. Har bir safimizda alhamdulillah ko'ryapmiz, qorilar bor har bir safimizda. Alloh taolo ilohi ko'paytirsin. Bular qori. Qur'onni yoddan bilishadi bular. Kalomullohni harf-ma-harf bilishadi. Allohning fazli, qattiq mehnat, qattiq mashaqqat shu darajaga bularni yetkazdi. Qori bo'lish oson emas. Har kimni qo'ldan kelmaydi. Qattiq mehnat kerak. Allohning fazli bilan birga qattiq mashaqqat kerak. Qori hozir mehrobga o'tadi, bilasizlarmi? Qanaqa mashaqqat? Orqada birov yo'talsa, qorini boshiga bolg'a urganday bo'ladi. Nima uchun? Xato qildimmi? Adashdimmi? Xato aytdimmi? Orqada birov qisir qilsa, qoriga, imomga o'tganga juda qattiq ta'sir qiladi. Ba'zi odamlar birinchi safda sekin turadilar. Masalan, yosh yigitlar o'ylab, fikr qilib, turaymi, turmaymi, bismillohir rahmonir rahim deb turadilar. Qorini imomga o'tganda albatta ko'zi tushadi unga. Yuragiga keladi, nima bo'ldi? Men mabodo turvordimmi? Mabodo o'tirish kerak bo'ldimi? Nima uchun bu sekin turyapti? U orqadagi odam parvoy falak. 2 rakat istixora o'qiydi, turish turmasligi keyin turadi. Mana shuning uchun qori Qur'onni biladi, Qur'onni ko'p biladi, shuning uchun rakatni kamaytirib, qiroatni ko'paytirsa bo'ladi. Payg'ambar alayhissalomdek bir rakatni 5 bora. Alhamdulillah. Biz siz masalan Qur'onni kamroq bilamiz. Kam bilamiz. Shuning uchun biz rakatlarni ko'paytirsak bo'ladi. 36 rakatgacha, 40 rakatgacha, 100 rakatgacha. Bu Allohning fazli. Alloh taoloning marhamati bu ummatga, hammaga Alloh taolo yaxshilik berdi. Qur'onni ko'p bilasizmi? Ko'proq o'qing. Sahobai kiromlardek hassaga suyanib o'qing. Qur'onni kamroq bilamizmi? Rakatlarni ko'paytiring. Toruqoyimiz ko'paysin, sajdamiz ko'paysin, subhana robbiyal a'la ko'paysin, subhana robbiyal azim ko'paysin. Mana shunda inshaalloh ushbu kechalarni ibodat bilan, to'at bilan o'tkazmoqimiz darkor. Bu g'animat kechalar. Bu fursatlar g'animat. Bu g'animatlarda, bu g'animat kechalarda aytgan bitta subhanallohga, aytgan bitta alhamdulillohga Alloh azofu kasir juda ko'p ajru savoblarini beradi. Ushbu kechalardagi sahobai kiromlar ibodatlariga qarasak, salafu solihlarning ibodatlariga qarasak hayron qolamiz. Aqldan tashqari odamlar. Imom al-Buxoriy rahimahulloh, muhaddis, sohalari hadisshunoslik, kunida falonta hadis aytib, falonta hadis yozib, falonta hadisni dars beradigan odam ramazoniy kunlarda bomdoddan xuftongacha bir xatm, xuftondan bomdodgacha bir xatm. Ikkita xatm. 60 bora. Sahobalar nima deydilar? Tamimuddori bilan, Ubay ibn Ka'b bilan tahajjud namozlariga turardik. Hatta xashinal falah.
saharlikka ulguray deb uyga shoshilardik. Ya'ni shunchalik ko'p o'qirdikki, saharlik vaqtimizni ham qizg'anardik, taqardik, borib bir narsa yeb olib og'zini yopardik. Mana shunday hirs bo'lgan, mana shunday ularga havas bo'lgan. Alloh taolo bizni ham havasimizni, ibodatga bo'lgan muhabbatimizni o'zi ziyoda qilsin. Xayrli dunyo, saodatli oxirat bersin. Amin va robbul alamin.